Ma'lumki, mamlakatimizda dekabr oyida muhim siyosiy jarayon, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi, xalq deputatlari viloyat, tuman va shahar kengashlari deputatligiga saylovlar bo'lib o'tadi. Shuning uchun har bir siyosiy partiya o'zining dasturiy maqsadlardan kelib chiqqan holda targ'ibot tashviqot ishlarini yanada kuchaytirmoqda. Navoiy viloyatida bo'lib o'tgan ushbu amaliy seminar ham yuqoridagi tadbirlardan biri bo'lib, unda partiyaning markaziy kengashi raisi, mas'ul xodimlari, viloyat kengashi a'zolari, deputatlar va partiya faollari ishtirok etdi. Aytilganidek, saylovlar bu demokratiya ko'zgusi, deputat esa xalq tomonidan saylangan davlat hokimiyati va boshqaruv organlari faoliyati ustidan jamoatchilik nazoratini amalga oshirishga mas'ul bo'lgan shaxs hisoblanadi. Uning asosiy ish rejasi bu saylov oldi dasturi bo'lib, qilmoqchi bo'lgan ishlarni qanday tartibda amalga oshira olishini xalq oldida asoslab berishi lozim. Muloqotda ana shu jihatlarga alohida e'tibor qaratilar ekan, O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi xalq partiyasi ekanligi, xalq bilan muloqot qilish uchun xalqchil dastur tuzish kerakligi ta'kidlandi. Partiyaning bosh maqsadi aholining turli qatlamlari turmush darajasi va sifatini oshirishdan iborat ekan. Har bir nomzod saylov oldi dasturida ushbu jihatga alohida e'tibor berishi zarurdir. Bunda avvalo ijtimoiy himoyaga muhtoj, jismoniy imkoniyati cheklangan va turli tabaqaga mansub fuqarolar manfaati ustuvorlik kasb etishi, maktabgacha va xalq ta'limi sohalarini isloq qilish, arzon uy-joylar qurish ko'lamini kengaytirish, mehnat munosabatlari, ijtimoiy nafaqalar va boshqa to'lovlarda adolatlilikni ta'minlashga ustuvor ahamiyat qaratish lozim. Ma'ruzada ushbu fikrlar alohida tilga olindi. Nomzodligi ilgari surilgan deputatlarga partiyaning dasturiy maqsadlari, jumladan o'sha uy-joy kommunal xizmatlarini to'lovlari, sog'liqni saqlash, ta'lim to'g'risida tavsiyalar berildi. Tavsiyalar mobaynida nomzodlar xalqni oldida chiqishlarida targ'ibot tashviqot ishlariga nimalarga e'tibor berish kerakligi to'g'risida gapirib o'tildi. O'ylaymizki, o'sha seminar ishtirokchilari bugungi seminardan mazmunli hamda ma'noli o'zlariga kerakli bo'ladigan bilimlarni oldi va kelajakdagi o'zini ishlariga yanada katta turtki bo'ladi. Shuningdek, uchrashuvda nomzod imidjini yaratishda e'tibor qaratish lozim bo'lgan jihatlar, saylovoldi targ'iboti jarayonida nutqning ravon va sodda bo'lishi, eng muhimi so'zlaganda xalqchil va ishonarli tarzda muloqot qila olish qobiliyatiga ega bo'lish kerakligi uqtirildi. Qizg'in savol-javob va ochiq muloqot ruhidagi anjuman yakunida barcha mavzular bo'yicha muzokaralar bo'lib o'tdi. Fahriddin Ubaydullayev, Bahodir Shodiyev, Navoiydan O'zbekiston 24 telekanali uchun.